Bu mashinani yoqtirgan odam ham yoqtiradi, boshida yoqtirmagan odam keyin yoqtiradi. Chunki o'zini xarakteristikasi bilan hammani qiziqtirgan, hech qachon hech qanaqa holatda parod qilmaydigan, uyaltirib qo'ymaydigan, off-road uchun ham va davlat xizmatlari uchun ham, shaharda ham o'zini yurishi bilan o'zini mavqesiga ega bo'lgan Toyota Land Cruiser 200 ga. Shuning uchun ham bu mashinani hamma erkak kishi xarakteri o'zgacha bo'lgan, jiddiy bo'lgan odamlar har doim bu mashinani yoqtirib qoladi. Chunki kuzovini ramasi juda ham baquvvat ishlangan va 4 ta ballonini noodatiy tortishlari bilan sekin yurganda ham, baland yurganda ham va har qanaqa ekstremal harakatlarga ham tayyor qilib ishlangan. Motorini aytasizlarmi yoki bo'lmasam salonidagi qulayliklarni aytasizlarmi? Hammani qalbidan birdek o'rin olgan va qalbdan chiqib ketmaydigan darajada ishlab chiqarilgan Toyota 200 gadir. Biz bu mashinani krugovoy tonirovka xizmatini qilib, laminatsiyalarni qilib egalariga topshiramiz va bu mashinani yaxshi ko'rib, bunga muhabbatimizni izhor qilib, sizlarga videoni ulashib qo'yamiz.